Payg'ambar alayhissalomni huzurlariga bir kishi kelib, "Yo Rasululloh, kambag'alman, nochorman, hech ishim yurmaydi", deganda, Rasululloh aytdilarki, "Kim manziliga kirsa, odam bo'lsa bo'lmasa-da salom bersa, so'ng menga salom yo'llasa, ya'ni salovat aytsa va "Qul huvallohu ahadni bir marta o'qisa, Alloh barakot beradi", deb marhamat qilganlar. Bu barakot. Xonadoningiz nurga to'ladi, qalbingiz munavvar bo'ladi. Haligi kishi shunday qildi. Natijada Alloh taolo unga shu darajada rizq berdiki, hattoki qo'shinlari ham barakaga to'lib ketdi, deb Hofiz Abu Muso Madaniy marhamat qiladilar. Azizlar, mana shu fazilat. Qur'onni yaxshi ko'rib, o'qib, ixlos bilan shu narsalarga iymonan bu amalni qilsak, Alloh beradi inshaalloh.